Bana kuyukum kömür yanı yaptı. Ondan gelse başkası hamı yok. Yakışık da olası. Sütçası 25 kilo deyip ayetli yaptı. Şimdi yakkanda bilanız da olası. Assalamu alaikum aziz abunatçılar. Hürmetli YouTube yüzatıcıları. Bana bir gün da olası. Paravoylarımızı ornattık. Kat yollarımızı. Körtürsüle ben kat yolumuzu. Sizler ki ağzı bir baştan da olası. Çıralı kılıp tez tez de gapırıp ötemen. Şüntürüp ötemen. Bulumuz samahot bo'lgan. E-plus motorni qo'yib qo'ydik. Svet borligida motorda yoqsa, samahotdan ko'ra tezroq aylanadi, lekin samahotda ham yaxshi aylanyapti. Sinab ko'rdik sababi. Xo'p, bu yog'imiz mana avratkamiz deylar. Mana avratga tushunmaganlarga, avratkamiz mana poldi tagidan kelgan. Undaqa qilib o'rab qo'ydik. Sababi kelguncha o'ran suv haroratini sal bo'lsa ham tushirmaslik maqsadida buni qilib o'rab qo'ydik poltaylarni. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, bulumiz mana havo hayda beradi, o'tni alanga olishini. Suvni tezroq qaynat berishdi. Anandaqasi bor, foydasi bor. Shuning uchun havo hayda beradi. Bu havo hayda beradiganimiz ligirovkasi mana bu yerda mana. Ko'taradi, pastlatadi, shuna qilib ko'tarib pastlatsa bo'ladi. Mana bunimiz mana gradusni yerga qo'yib qo'ysam, hozir 90 gradusda turibdi. Mana. Bunday qilib turib 75 ga qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. 75 ga qo'yib qo'ysangiz mana bu gradusligimiz mana ko'rsatadi mana. 75 gradusga chiqqanda bu motorimiz o'chadi, avtomatik o'chadi. Xo'p, bu kat yo'limizga endi sutkasiga 25 kilo ko'mir hisoblanyapti. Quyqum ko'mirmi, farqi yo'q. Ko'mir hisoblanyapti. Buni endi gazda, gaz yoqsangiz ham bo'ladi, gaz bor joylarda. Bizda endi qishloq sharoitida gaz yo'q. Gaz yoqsangiz ham bo'ladi, ko'mir, o'tin hamma yo'q yoqsangiz bo'ladi. Mana bu yerlarimiz nima ekan deb o'ylanayotganlarga bu yerga tent tushadi. Tentni o'rnini biz qatirib qo'ydik. Biz tent qo'ymadik. Tent qo'ysanglar tokdan ham siydi. Shuning uchun biz tent qo'ymadik, lekin tent qo'ymadik-da, qatirib qo'ydik. Bizga shu ko'mirni o'zi yetadi, mana shu 25 kilo ko'mir agar sutkasiga bo'lsa, yoqsak, shuni o'zi yetadi mana. Xo'p, pechkamiz mana utupli tur bo'lgan pechka. Mana stiklovatada utupli tur bo'lgan. Atrof ponni. Ichini ham ko'rsatib o'taman, sinaganmiz, mana ichida kullari ham turibdi. Bu yerimizda mana kul tushadi, kul bemalol olinaveradi. O bunimizga mana bu yoqdan tepadan haydaydi mana tepadan. Bu 40li turbada ketgan mana. 40li turbada. Hop turbamiz mana bu yerdan mana suv to'ldiriladi. Hop endi sizlarga mana turbamizni ham bir aytib o'taman. Mana atrofini ko'rib turibsizlar mana. Bu issiq suvni turbasi mana. Issiq suvni turbasi, lekin bu haliginda o'zimiz oddiy turbalardan emas. Buni mana chiziqlari mana alyumin. Alyumin qoplangan bu turbalarga. Ammo kranni endi bitta ochadi. Bu yerdan suvni to'ldiraveradi, haydaveradi. И suvni to'kmoqchi bo'lsa, shu kranidan to'kadi. Va bunimizga suvda sinab oldik, lekin bunga antifriz quymoqchi. Antifriz ketadi deyapti, antifriz quyamiz deyapti. Sababi qishda muzlab qolmaslik uchun va antifriz tezroq isiydi. Effekti yaxshi bo'ladi. Endi hozir sizlarga ichkarini ham ko'rsatib o'taman. Mana aziz yurtdoshlar, birinchi xonamiz mana. Ko'rib turibsizlar, ikkita paravoy mana derazalar tagiga ikkitadan paravoy qo'yildi. Paravoylarimizning qovurqasi 87 ming so'mdanmikin? Shunaqadan olindi, adashmasam. 87 ming so'mdan olindi. Bu avratkamiz mana, avratkamiz poldi tagida ketgan. Avratga poldi tagida ketgan, kranniklar qo'yilgan endi har ehtimolga qarshi. Endi bilganlar bo'lsa, mana mayitdan havo chiqariladi mana. Shunaqa qo'yilgan mana podachalarimiz tushirilgan mana. Hop, bu yog'ini ko'rsatib qo'yaman mana. Hop, bu yerimizni aytsak mana hozir ko'rsatdim katta yo'l tashqarida. Shu katta yo'ldan shunday turba chiqqanda shu katta yo'ldan shunday turba chiqqan shu yerdan kirgan mana. Boshlanish shu. Mana shu yerdan kirgan 40lik turba, ichi alyuminlik. Mana buni turbani qatirganmiz, mana qalin qilib qatirganmiz. Sababi bunda harorat, issiq haroratda suv yuradi. Bel berib yormaslik uchun, eshilib ketmaslik uchun 30 santimetrga qilib qatirdik, qalin qilib, mustahkam qilib. Mana ko'rib turibsizlar, hamma yo'g'imiz uklon. Mana bu yerimiz mana cho'qqi tepada bochka bor. Bosim yaxshi bo'ladi. Tepada suv to'ldirilgan bochkaga bosim berib turadi. Suv aylanishi tez bo'ladi. Samoxodligi uchun. Xo'p, mana bu yoqdan ham deb podachalar tushirilgan mana. Bunimiz 40li turba, 40li turbadan mana bunimiz 25lik turbada pastga tushirilgan mana.
Görürsünüzler. Hop tepani ko'rsatib o'taman. Bu yoqda nariyoqda ham xona bor. Narigi tarafda ham xonamiz bor. Narigi tarafdagi xona ham xuddi shunaqa xonadan. Mana bu yoqda ham yana bir xona bor-da, nari tarafda ham xuddi shunaqa ikki xona bor. Bu yoqda bunday o'tgan. Hop, bu yoqda bunday kirganda bu ikki xonaga, bu yoqqa shunday ikki ekovga uklon bir xilda bo'lib o'tgan, narigi xonalarga shunday ikkita uklon bir xilda bo'lib o'tgan. Oz bu xonani ham ko'rsatib o'taman. Bu xonaya kirishdan oldim, mana e'tibor beringlar. Uyda egasi bu yoqni ko'rsatdi, mana uyda egasi o'zi mana turbalarni seriyaga bo'yapti. Endi kommentariyaga hozir negativ fikrlar bo'lishi mumkin-da. Turbani bo'yamaslik kerak edi, sababi ertaga turba qizigandan keyin mana u emotsiyalar ko'chib ketadi deyishlari mumkin-da, salbiy fikrlar bo'lishi mumkin. Mana shuning uchun aytib o'tyapman, uyda egasi aytgan uchun bo'yab berdik mana. Bu yog'i ham 40 li turbada ketganda mana bu yerdan narigi xonaga o'tadi. 32 lida ketgan bu yog'iga. Buni ham obratkasi poldi tagidan ketgan. Obratkalar poldi tagidan ketgan obratkalarimiz o'ralgan. Obratkalar suv sovib qolmasligi uchun borguncha o'ram haroratni yo'qotmaslik uchun o'ralgan. Bundan oldingi videolarimizda shu uyni bir remont qilayotganimiz ko'rsatganmiz. Hop, patologini ham o'zimiz qildik, hamma yog'ini o'zimiz qildik remontini. Patologiya stiklovatalarda o'tib ketir bo'ldi, o'raldi. Poli ham xuddi shu. Poli ham o'raldi. Buni ham poli shunday bo'ldi, patologiya ham shunday o'tib ketir bo'ldi. Xullas qishga tayyorladim. Mana yoshi katta otaxon, onaxonlarga nima desak bo'ladi, issiqqina mazza. Mana bu yerimiz mana yotoqxona bo'ladi, kechqurun rasa bir paravoy rasa ishlab ketib bir xonalar qizib ketib qolsa yoki boshqa bo'lsa bunday ko'zini sal ochib bir rashra qilib kranni topib olsa bo'ldi-da. Bunday bekitadi, kranni bekitgandan keyin paravoyda suv yurmaydi-ku. Paravoy sovib sal xona harorati soviydi. Agar jasib ketib qolsa bunisini ham bekitib qo'yadi. Bunisini ham bekitib qo'yadi, xona soviydi. Men kechqurun agar rasa sovuq olib ketib qolsa, bir kunishib, sovqatib ketib qolsa yana turadi-da mana shu mashkiranni topib olsa bo'ldi. Buni yana bitta yaqib qo'yadi, bunisini ham shunday yaqib qo'yadi-da. Xona yana o'zini iliq haroratga keladi, isiydi. Xo'p, nariyoqdagi xonalarimiz ham bor, ularni ham bir ko'rsatib o'taman. Ko'rib turibsizlar. Endi narigi xonalarimizga o'tamiz. Aziz obunachilar, mana bu xonamizga ham kirdik. Ko'rib turibsizlar, bu xonani ham mana rangini, turbani rangini seriga bo'yamadik. Sababi ko'chib ketadi-da baribir. Nariyoqda endi uyda egasi aytgan uchun bo'yab berdik turbasini. Bu yoqqa ko'chib ketadi. Endi turba qiziganda ko'chishi mumkin-da. Ko'rib turibsizlar, bular 32 li turbada kelgan nariga uyimizdan 42 li 40 lida kelgan, uzr adashib ketdim. 40 lida kelganda bu yoqqa 32 kelgan. Buni ham pastki obratkalariga, padachalariga 20-25 lida kelgan. Bu ham xuddi shunday bo'lgan. Bunisi ham xuddi shunday bo'lgan. Ko'rib turibsizlar, paravoy, bular ham 15 tali. Bitta qovurg'asini 87 mingdan olindi. Pastki ham kranni qo'yilgan. Obratkamiz mana manerlar 25 lida montaj bo'lganda, bular 40 lida ketgan kelgan. Suv yaxshi ketadi, endi 40 li kattaroq qilib qo'ydik-da endi. Ko'rib turibsizlar. Kimga shunaqa bir usta xizmatlari kerak bo'lsa, xommon, paravoy, shunga o'xshash bir santexnika ishlari kerak bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab usta xizmatlarimiz bor. I keyin kanalimizda yangilar, kanalimizga obuna bo'lib, bitta-bittadan like bosib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib tursanglar, keyingi videolarimizda xudo xohlasa bundan-da chiroyliroq qilib, bundan-da boshqacha bir g'oyalar bilan mana bunaqa paravoylar o'rnatib, hammomlar qilib, chiroyli qilib chiqaramiz xudo xohlasa.